akangiz ko'rinmaydi. Chaqirganman, nimagadir kech qolyapti. Eng qimmat sovg'angni bergan ukam bugun lavozim oshdi. Ha, Jolon aka, moshinangizni yuvib topsiz. Ha, bugun ukamning lavozimi oshgan. Ey, sen mana shu ko'p gapirmasa ishing qilgin, mashinangni art. Yo'q. Hozir aka, hozir. Ey Allohim, har xil sinovlar bilan sinagansan. Shukr aytaman har doim. Lekin bugun emas. Bugun ukamni yaxshi kuni. Yonida bo'lmasam bo'lmaydi. Chetga tursam bo'ladimi? Kechir uka. Kech qolib ketdim. Sen men erishgan manfaatlarni ko'ra olmaysan. Bog'chada, maktabda har doim kech olib ketgansan. Har qanaqa bayram bo'lmasin, sen doim kechgansan. Yoki umuman bo'lmaysan. O'zi bu hayotda sendan boshqa kimga suyanishim mumkin? Aka? Gapir! To'g'ri. Har doim kech qolganman. Sen erishgan yutuqlarda men kamnamo bo'lganman. Chunki ota-onamdan keyin men seni otangman. Maktab, bog'chalardan seni kech olganman. Chunki o'sha paytda insonlar, odamlarning xizmatida bo'lganman. Seni hozirgi erishgan martabang uchun men har doim harakatda bo'lganman. Aka, telefoningiz qani? Ko'tar ukam. Ko'tar. Ova. Siz Boratov Jolon ukasimisiz? Ichki ishlardan bezovta qilyapmiz. Akangiz katta tezlikda kelib avtohalokatga uchradi. O'lim vaqti 2:45. Nima? Akam yonimda